Hamma hammaga assalomu alaykum. Darsimizga xush kelibsiz azizlar. Siz ingliz tilida zamonlar video darsliklar to'plamining 7-darsidasiz va bugungi sizlar bilan o'tadigan mavzuimiz going to strukturasi. Bu zamonni biz kelasi zamon uchun ishlatamiz. Ya'ni kelasi zamonda bajarishni rejalashtirib qo'ygan ishlarimiz uchun ishlatamiz azizlar. Biz o'tgan darsimizda, ya'ni 6-darsimizda the future simple tense va the future continuous tense zamonlarini o'tgandik. Agar ularni tomosha qilmagan bo'lsangiz, albatta u yerga qaytib oling. Qaytib ushbu videoni tomosha qilib, keyin mana bu bugun biz o'tadigan videoga qaytib kelishingizni so'rayman. Chunki u yerda biz kelasi zamonda ishlatiladigan, ya'ni ko'p ishlatiladigan, kelasi zamonni ifodalashda ko'proq ishlatiladigan o'sha will strukturasini, will yordamchi fe'lini va o'sha the future continuous tense, the future simple tense zamonlarini o'tdik azizlar. Bugungi darsimiz esa mana shu will strukturasidan juda katta farq qiladi. Sababi qiziq bo'lsa, videoni oxirgacha tomosha qilamiz. Eslatib o'taman, ushbu video darsliklar to'plami homiysi Akadem Nashr. Nashriyot azizlar, u yerda siz respublikaning eng sifatli kitoblarini topishingiz mumkin. Va xarid vaqtida Z20 promokodini aytadigan bo'lsangiz, ular sizlarga chegirmalar qilib berishadi azizlar. Demak, will'ni bir eslab olamiz. Will'ni qachon ishlatardik? Will yordamchi fe'lini, ya'ni the future simple tense zamonini biz kelajakda sodir bo'ladigan bir ish harakatlari, bir nuqtada sodir bo'ladigan ish harakatlari uchun ishlatar edik azizlar. Agar siz will'ni, ya'ni masalan deylik, men ertaga kelaman deb aytadigan bo'lsangiz, bu yerda siz rejasiz gapirayotgan bo'lasiz. The future simple tense zamoni kelajakda rejasiz bajariladigan ish harakatlari uchun ishlatiladi. Agar siz biror narsani kelajakda bajarishga reja qilib qo'ysangiz, ya'ni masalan deylik, keyingi hafta Fransiyaga jo'nab ketaman deb aytadigan bo'lsangiz, ya'ni bu sizning rejangiz, hamma tayyorgarliklar tayyor bo'lsa, siz bu yerda will'ni ishlata olmaysiz azizlar. Chunki will, ya'ni the future simple tense zamoni rejalar uchun ishlatilmaydi, balki u bizning mana suhbat davomida qaror qilgan qarorlarimiz uchun ishlatiladi, ya'ni kelajakda bajaraman. Hozir mana hozir gaplashyapmiz, suhbat davomida qilaman deb aytadigan ish harakatlarimiz uchun ishlatiladi. Going to esa u o'z tarjimasi bilan, ya'ni u bormoq degan ma'nosini bu yerda yo'qotadi. U alohida bir struktura va u o'sha moqchiman degan tarjimaga ega bo'ladi. Keling, uni asl ko'rinishiga e'tibor beraylik, ya'ni strukturasiga. Biz uni ishlatayotganimizda, ya'ni going to strukturasini ishlatayotganimizda subjectdan keyin albatta to be yordamchi fe'lini ishlatishimiz shart. Sabab mana going to bo'lyapti, ya'ni bu yerda ing bor. Undan oldin albatta to be yordamchi fe'li turishi shart azizlar. Ya'ni egadan so'ng, subjectdan so'ng biz to be yordamchi fe'lini yozamiz. Undan keyin esa going to'ni yozib, asosiy fe'limizni, ya'ni o'sha ma'no tashuvchi tarjimaga ega bo'ladigan fe'limizni yozamiz. Va undan keyin esa gapning boshqa bo'laklari, to'ldiruvchini yozishimiz mumkin azizlar. Diqqat qiling, gap misolida ko'ramiz. I am going to leave tomorrow. Men ertaga ketmoqchiman. I am going to leave tomorrow. Ya'ni bu yerda I ega I bo'lganligi uchun to be ning am shakli ishlatildi. Siz uni boshqa olmoshlarga yoki o'sha ismlarga moslab, ya'ni qiz bolaning ismi bo'lsa, o'g'il bolaning ismi bo'lsa, ya'ni he she it bo'ladigan bo'lsa is, ko'plik bo'ladigan bo'lsa, ya'ni you is they bo'ladigan bo'lsa are yordamchi fe'llarini, ya'ni to be ning shakllarini, hozirgi zamondagi to be ning shakllarini ishlatishingiz kerak bo'ladi azizlar. Misol uchun keling, ular bilan gap tuzib ko'raylik. They are
going to leave tomorrow. Ular ertaga ketishmoqchi. They're going to leave tomorrow. Savol tuzayotganimizda esa mana shu yordamchi fe'limiz to be oldinga chiqadi. Misol uchun, sen ertaga ketmoqchimisan? Are you going to leave tomorrow? Are you going to leave tomorrow? Sen ertaga ketmoqchimisan? Inkor gapni taxmin qilib ko'ring-chi, qanday tuzamiz? Albatta azizlar, ofarin. Ya'ni not qo'shimchasini yordamchi fe'limizga qo'shsak, bizda inkor gap tayyor bo'ladi. I am not going to leave tomorrow. Men ertaga ketmoqchi emasman. I'm not going to leave tomorrow. Demak azizlar, going to bu moqchiman deb tarjima qilinadigan bir kelajakni ifodalovchi struktura ekan. U albatta to be, going to va verb 1 strukturasi mana shu shaklda doim yasaladi. Uni albatta o'tgan zamonda, ya'ni mana shunaqa qilmoqchi edim deb ham ishlatish mumkin. Bunda to be fe'li o'tgan zamonga o'zgaradi. Buni esa biz kelasi boshqa darsimizda o'tamiz azizlar. O'ylaymanki, mana shu bugungi sizga tushuntirib bermoqchi bo'lgan mavzuim tushunarli. Keling bir xulosa yasab olaylik. Demak, kelajakni ifodalash uchun usullar, strukturalar, zamonlar ko'p ekan. Aynan o'tgan darsimizda, ya'ni kecha va bugungi o'tayotgan darsimizda, ya'ni the future simple tense va going to strukturalarida farq juda ham katta ekan. Ya'ni agar biz will yordamida bir gap ifodalab, bir gapni aytadigan bo'lsak, bunda biz reja qilmagan bo'lamiz. Ya'ni agar siz kelajakdagi rejalaringiz, ya'ni qilaman, qilmoqchiman deb aytmoqchi bo'lgan gaplaringizga going to ni ishlatar ekansiz, hech qachon will ni rejalashtirib qo'ygan ishlarga ishlatmang. Faqatgina going to ni ishlatish mumkin. Va going to strukturasi gapda subject to be, going to verb 1 object ko'rinishida keladi. Buni gaplar misolida ko'rib chiqdik. Inkor gap tuzmoqchi bo'lsak esa, mana shu yordamchi fe'l to be ga biz not qo'shimchasini, yuklamasini qo'shsak bo'ldi. So'roq gaplarimizda esa to be yordamchi fe'li subjectdan, ya'ni egadan oldinga chiqadi azizlar. Va bu zamonda yordamchi so'zlar xuddi o'sha kelajak uchun ishlatiladigan yordamchi so'zlar bilan bir xil. Ya'ni tomorrow, next month, next year, next semester, next Saturday va hokazo va hokazo. Mana shu strukturani, going to strukturasini ishlatib, kelasi zamondagi, ya'ni the future simple tense zamonidagi kalit so'zlarni, clue words, keywords ni ishlatsangiz bo'ldi azizlar. Hammasi tushunarli bo'ladi. O'ylaymanki, bugungi mavzuimiz sizga tushunarli bo'ldi. Ana endi esa o'zingiz mustaqil tarzda gaplar tuzishga harakat qilib ko'ring azizlar. Ertaga kelasi darsimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Qaytgancha ushbu video darsliklar to'plami homiysi Akadem nashr nashriyotiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman azizlar. U yerdan kitob xarid qilayotganingizda Zemualima20 promokodini aytish esingizdan chiqmasin. Axir bu promokodni aytsangiz, ular sizga chegirmalar qilib berishadi. Kanalimga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta hoziroq subscribe tugmasini bosing azizlar. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike tugmalarini bosib, do'stlarimiz bilan ham ushbu video darslikni bo'lishamiz azizlar. Ko'rishguncha omon bo'ling. Goodbye.